Bu voqea 9 dekabr kuni taxminan soat 12lar atrofida Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Toshkent Chorvoq trassasida bo'lib o'tgan. Toshkent viloyatidan inspektor ochilib, assalomu alaykum. GAI xodimi haydovchini parda uchun to'xtatadi va negadir apteshka agnishitilga o'tib ketadi. Apteshka agnishitil ko'rmoqchisizmi? Apteshka agnishitil ko'rmoqchisizmi? Haydovchi bagajini ochish uchun ikkita xolis to'xtatib, dalolatnoma tuzishni aytadi. Qarang, o'sha narsa dasmotriya kiradi. Ko'rsating. Ko'rsatinglar, xo'p, siz dalolatnoma tuzing, apteshka. Xolis ham to'xtatiladi, lekin xolisning sal vaqti kamroq shekilli. Haydovchiga bu haqda tushuntira ketadi. Uzr, odamlarim 15 ta odamim salonimda o'tiribdi. Ular aytgan uchun to'xtatganmiz, aka. Assalomu alaykum. Siz Bahodir Brat kanalidasiz va yana men Bahodir. Bugungi video roligimizda yana bir GAI xodimi va haydovchi o'rtasida o'zaro munosabatni namoyish etamiz. Videoni izohlab, sharhlab o'tirmayman. Boshdan oxirgacha hammasi tushunarli holatda yoritib berilgan. Marhamat. Assalomu alaykum Bahodir Brat. 9-dekabr kuni soat 12:00 larda Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Toshkent Chorvoq trassasida yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan to'xtatildi. To'xtatilishimdan sabab nima deb so'raganimda, "Ne parda taqib oldingiz?" deb yo'l patrul xizmat xodimi qonunda mumkin emas edi, menga aytdi, "To'xtatishingizdan asos nima deganimda shu gapni aytdi. Lekin men qonun doirasida udastvenniy dislokatsiya taqdim etsin." Murojaat qilgandim, menga ko'rsatdi va men hujjatlarimni taqdim etdim. Hujjatlarimni tekshirib ko'rgandan keyin apteshka agnishitil bagaj ochishingizni iltimos qilamiz deb murojaat qildi. Keyin men qonunda ko'rsatilgandek ikkita xolis bilan dalolatnoma tuzing va shunda bagajimni ochaman deb murojaat qildim va keyin ikkita xolis to'xtatdi va keyin videoni ko'rdinglar, hech qanaqa dalolatnoma tuzgani ham yo'q va hujjatlarimni berdi va yo'limda davom etdi. Endi men xohlardimki, misol yo'l patrul xizmat xodimini qoralab yomon ko'rsatish niyatim yo'q. Qonun doirasida hamma misol haydovchini hamma dokumentlari joydaligini ko'rgandan keyin indamasdan misol oq yo'l tilab qo'yib yuborsa bo'ladi-ku. Misol uchun apteshka agnishitil misol mashina texnik ko'rikdan o'tganda u narsani obязательно ko'radi-ku misol. Mashina texosmotrdan o'tgan qog'ozini ko'rsatyapman. O'shani o'zi yetarli bo'lmayapti-da, tirnoqdan kir qidiryapti-da, ya'ni yo syomka qilganim yoqmadi shekilli, bilmadim ya'ni. Men xohlardimki, qonun doirasida xushmuomalalik bilan haydovchilar bilan muloqot qilishini xohlardim. Maqsadim shu, unaqa yomon qoralab, yomon ko'rsatish niyatim yo'q. Toshkent viloyatidan inspektor ochilib, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'ingiz. Sog'sa sizni asosini kamanda qardalar qo'yibsiz. Qonunda cheklov yo'q-ku. Qonunda cheklov yo'q-ku. Hujjatlarini ko'rsatib. Uda seniz ko'rsam bo'ladi? Ha? Uda seniz ko'rsam. Ne bo'lmaydi? Bo'lsin. Sherzod. Dislokatsiya qog'ozingiz ko'rsam bo'ladi? Kursa bilan. Opkening ko'raylik. Birikdirilgan qog'oz bo'ladi ekan. Mana yuqori chiqdi. Ya, xo'p, buni ko'rdim. Ta, qarangda, bunga birikdirilgan qog'ozni sizga ko'rsatyapti-ku. Mana pechatni ko'rdim. Xo'p, siz rasm uchun olmaymi? Ya, xo'p. Mashin istagancha ko'rsatdi. Ya, to'g'ri, bu haqiqiy yo'nalishmi deyiladi-da bu? O'zi birikdirilgan qog'oz bo'ladi, masalan, qog'ozni sizga ko'rsatyapti-ku.
Komandir. Odamlar ko'rsatmaganmi? Hammasi bor. Taqdim etish majburiyatiga kiradi. Qonunda hech qanaqa cheklov yo'q. Qonunda hech qanaqa cheklov yo'q-ku parvega. Komandir. Hop. Qani, haydovchi o'rindig'idan tevarak atrof 180 gradusgacha bo'lgan oraliq masofaga parda moslamasi o'rnatish taqiqlanadi. O'zingizdan mashqa chegara to'g'rimi, komandir? Haydovchiga guvohnoma. Transport vositasini qayd qilish guvohnomasi. Mana sug'urta polis. Nima deysiz, komandir? Nima deysiz? Tibbiy qutucha. Tibbiy qutucha bor. O'shani ko'rsatib, moshiz. Gazdami? Gazda. Gaz balonni ko'rsatib. Gaz balon. Aptechka agnishitim ko'rmoqchisizdek. Aptechka agnishitim ko'rmoqchisizdek. Aptechka agnishitim tekshirishga ikkita xolis to'xtatib, davlat nomi chizing, shunda bagajimni ochaman, komandir. Dalolat nomini tuzasizmi siz? Dasmotrga kiradi, ko'zdan kechirishga salon kiradi, to'g'rimi? Asmotr, siz dasmotrga dalolat nomini tuzing, tintuvga kiradi, siz hozir. Ko'rsating, aptechka o'zingiz olib ko'rsating, men boraman. Xo'p, siz ikkita xolis to'xtating, dalolat nomini tuzing. Men ochaman, qarashim, qonun doirasi. Qarayanda hurmatli komandir. Yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan yuqori tashkilotda. Oshig'olsinlar so'rama qonun doirasida dalolat nomi uchun dasmotrga kiradi. Siz bagajni ochib tekshirsiz, tintuvga kiradi. Siz emas, o'zingiz ochib qarashim, siz o'sha ko'rishingiz uchun dalolat nomi uchun aptechka agnishitim ko'rish uchun bo'ldi. Siz tibbiy qutchingiz ko'rsating bo'ldi. Xo'p, ko'rsataman komandir. Men majburiyatimga kiradi, lekin dalolat nomi tuzilishi kerak edi. Dasmotrga kiradi. Siz asmotr deganingizda ko'zdan kechirish mana salon ichida ko'rinadigan narsada asmotrga kiradi. Men bagaj dedi hozir aptechka agnishitirlar. Buni ochish uchun ikkita xolis bilan. O'zingiz olib ko'rsating, men ko'rmayman. Dalolat nomini tuzish kerak edi uchun, to'g'rimi? Bagajni olib qo'yishi degan joy yo'q, unda salonga qo'yib qo'ying. Bagajingizni ko'rish uchun men bagajingizni tekshiraman demayapman. Siz tibbiy qutchangizni ko'rsating bo'ldi. Tushundim, qarang, o'sha narsa dasmotrga kiradi. Ko'rsating bo'ldi. Ko'rsataman, xo'p, siz dalolat nomini tuzing, aptechka agnishitirlar ko'raman. Bo'ldim, uzr. Odamlarim 10-15 ta odamim salonimda o'tiribdi. Ular aytgan uchun to'xtaganmiz, aka. Ular ham xolis xizmatdagi odamlar. Endi shunday bo'lsa, bor deb ko'rsatdi. Mana hammasi yo'q, aka. Lekin qonun doirasida shunchaki bagaj ochilmaydi, to'g'rimi, komandir? Gazdaprovkaga kirsangiz ochasiz. Xo'p, gazdaprovkaga kirganda ochganimni misol uchun mana siz mendan so'rasangiz, mana qarang-da. Men sizga gazimni aktini ko'rsatishim mumkin, chunki salonimda. Endi siz hozir gazapravkaga kirganingizda hujjatlaringiz bilan anaqasi qizida yo'q. Xo'p, siz dalolat nomini tuzing, men pajarisda ochaman. Hozir deyishmi?
siz tintuvga dalolatnoma tuzing, bagaj ochaman, tamammi? Bugun o'tgan voqeani ko'rdinglar. Yo'l patrul xizmati xodimi to'xtatishdan asos nima deganimni ne parda taqib oldingiz deb murojaat qildi menga va optikshiya agnishitil tekshirish uchun bagajimni ochishimni iltimos qilishdi. Va ikkita xolis bilan dalolatnoma tuzing, ochaman deb aytgandim. Dokumentlarimni berib yuborishdi. Mana bu o'tgan voqeani ko'rdinglar. Mana yo'limda davom etaman. Hech qanday protokol tuzgani yo'q. Dalolatnomani ham tuzgani yo'q. Qo'yib yuborishdi mana yo'limda harakatlanib davom etaman.